Mehri. Ey, Mehrini ham jonini tegdi sen. Oh. Yo'q, qolib ketadi. Ha, qolib ketadi, tur, harakat qil hozir, tamom. Sudya aylaning. Mehri. Va Mehri. Ha. Mehri. Sardor aylan, Sardor. Rizabek. Sardor, aylan. Olishtir, Azat bilan olishtir bular. Voy, Rizabek. Ey, sarkasini olib beray. Mehri akangga ayt, Sarkasini Mehri aka. beringlar. Ki, ey, chap qo'limda Abdulla polvon. Ana shu. Ana shu. O'ng qo'limda Nuroboddan Dehqon Elbek topgan, polvon. dehqonli. Polvonlarni polvonlarni Ahmad tayyorlab qo'yinglar. Bu polvonlar Asra polvon olishtiradi. Hasan aka Rizoni ham qo'ying Rizoni. Bulla chiqdi-ku, kallasi. Kalla ana shular. Mehri shunga qaragin o'zing Mehri. Ana ahvol. Mehrijon. Mirjalol, Mirjalol bu yoqqa kel, qayerga ketyapsan? Akam, qo'yib ber Mirjalolni. To'xta. Ey, ikkalang, ikkalang turib tur, tur. Ikkalang, ikkalang anaqa tur. Bir o'ng tirikangni bilan davrada turibdi. Ikkita polvon. Ikkita polvonlar talabgor bo'lsa kelsin. Hali ikkita qo'l berdi. Qani ki? Senga Abdin polvon chaqiraman. Mehri anavi kurashtir Mehri. Qaysiga chiqasan? Sen to'g'ri kelmaysan buni. Mehri. Abdulloh Senga dod qo'yaman. Buni kurashtir. Bular ham o'zimiz kimga baring bunga kelyapsiz. Bu kichkina, vesi ham sizlarga to'g'ri kelmaydi. Shahruz. Ey, ha, yo'lga mashina qo'yganlar mashinasini olsin, iltimos akalar. Ey, og'aylar, skoriy tashqari chiqib ketsin. 335 Matiz. Nima bo'lyapti? Bir toza bardak bo'lib ketdi, to'xtab tur. Tashqariga ha endi turna fırlab ana yerda men chaqib olaman, bor. Bu ishlashni emaslar, o'sha bor, ey, menga qara, tashqari chiq. Bor, aka, chaqirib olaman. Bor, aka, bor. Shayxga chaqiraman. Har shayda men chaqiraman aka, bor.